Yana bitta passenger bar klipida o'ynaysiz. Xo'p. Yirtiq paypoq nolasi. Kitoyskiy paypoq. Одноразовый. Shularni nomidan yozilganda yirtilib ham qutilmadim. Bu egamning dastidan yangi paypoq kiyib oldi men bechora ustidan. Bu damaq aytganda yozilgan ekan. Dard bor sherda. Qanaqa qilib klip qilamiz? Buni klipida men oyoq o'tiraman. Men kitoyskiy paypoq bo'laman. Ha? Unda qanaqa bo'ladi? Siz yurtingizdan meni boshmadog'im chiqib turadi. Arqasi itilib qolsa-chi? Arqasi itilib qolsa paypoqqa tovon qoqtirib olamiz. Unaqa opasli sher menda ham bor. O'qing. Istalba. Nima? Simyog'och istalbani nomidan yozilgan. O'qing. Istalba mening nomim. Tepamdan tok o'tadi. Balkim chanqagandir deb itlar yo'qlab ketadi. Ha, buni klipida men o'ynamayman. Ye, nimaga o'ynamaysiz aka? Bilaman nima bo'lishimdi. O, boshmaldog'ingizga men chidadimmi? Endi siz ham chidaysiz. Ha, bo'pti, qanaqa qilib klip qilamiz? Buni klipida men istalba bo'lib turaman. Men sizni ko'kartiraman deb umrim o'tib ketar ekanda. Ayyo. Meni ko'rganda bitta oyog'ingiz ko'tarilib ketaveradi. Mana otaxonlar, onaxonlar aytishadi, xalqimizni urf-odatlariga tam berish kerak-da. Otaxonlar, onaxonlar aytishadiki, nomoshonda uxlamagin. Tushingga har xil narsalar kiradi deyishadi, to'g'rimi? A qarang, bir traktorchi odam nomoshonda uxlab qolibdi-da. Haligi odam tush ko'ribdi-yu, tushida temir tersinglar, turli xil zapchastlar to'planib olib, to'y bo'lib turganmishda. To'y bo'lganda ham nikoh to'yi. Bo'l, keykaga uylanib turganmish. Bir tomonda bo'lt o'rtoqlari turli xil razmerdagi bo'ltlar, shuruplar, uylanmagan samarezlar. Bir tomonda gaykaxonda dugonalari turli xil razmerdagi shaybalar. Gaykalar o'tirganmish, davrani to'yni raisligini o'xshun kuni chobor yopirganmish. Davraga kelin bilan kuyov, bolt bilan geyka tashrif buyurgandan keyin o'xshun kulich haligi bolti dadasi 70ga kirgan boltga so'z beribdi. 70ga kirgan bolt chiqibdi. Kingshayib ketgan. Rezbalar yiyilib ketgan. Davraga chiqib olib, o'g'limiz bolt bilan kelinimiz geyka xonlar qo'sha qarissin, shaybali, shurubli bo'lsin. Degandan keyin mayntaxona ishlarini boshlab yuboribdi. Qistir-qistir boshlanib ketibdi. Davrada pilisos pul yig'ishtirib yurganmish. Omir bir chekkada turganmish. Biroz so'rashmaydi omir bilan. Ego ichib olgan. Ichib olib mantrovkani oldiga borib olgan. Damkrat to'ylardagi ichib olgan mastlarni ko'tarib yurganmish. Uylanmagan samarez zavodskoy bolt qulab qoldi-yu. O'sha paytda to'y rosa qizigan paytda davraga mahalla komitetining raisi tormoz chiqibdi. To'xtat to'yni. Ana zaks mudrasi gazli kulishdiki chaqiringlar. Egalasini nikohlab qo'ysin. Degan ekan davraga bolt bilan geyka chiqib ketdi, yonida yangasi shaybaxonam bormish. Chunki shayba bo'lmasa bolt bilan geyka bir-biriga qotilmaydi-da. Haligi gazli kulish kelin bilan kuyov dokumentiga qarab nikoh qilinmaydi debdi. Nimaga nikoh qilinmaydi desa,
Geykaniki on rezba, boltik çap rezbe. Yetmişke kırgan bol çıktı yu, anca münca pul sarık peygamız. Sıvarka kılıp bosuyan nikahlayısı var. Digan peyipte traktörçü kapkarlaşıp sıvarka kımaylar. Ekalasiyam zanglap ketadı sıvarka kımaylar. Digan peyipte yuvanı ketutu da. Traktörçüm ne karasa tepasına hatını turganmış. Dadası namaşanda uklamayı öleyim. Kızingizde soğuşlar kirdi. Cevabını biriydik. Dısali traktörçü hatını kakarap. Hatın soğuşlardan sonraki kiyoduki on rezbamı gün çatmış.